Har bir inson borki kasb tanlaganda o'z kasbini bilan xalq e'tiborida bo'lishni istaydi. Lekin san'at sohasi vakillari borki, ular shundoq ham xalq ko'z o'ngida hamda e'tiborida. Bugungi suhbatdoshimiz shu ana shunday xalq e'tiborida va ardog'ida bo'lgan ustoz san'atkor Azim aka Mullaxonovdir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bugungi suhbatimizda asosan o'sha internetdan kelayotgan savollar asosida da yig'ilgan, lekin bu yerda biz ko'plab muxlislarimiz tushunmagan savollarga sizdan javob olish uchun keldik. Bugungi suhbatimiz mavzusi jonli ijroga bag'ishlanadi. Jonli ijroda kuylash bu qahramonlik emas, aksincha har bir xonandaning vazifasi hamdir. Lekin biz ko'pincha jonli ijroni tinglaganimizda nafasini qaysidir jihatlari noto'g'ri deb tuyuladi. Ya'ni ijro etayotgan ijrochini ovozi jonli ijroga moslashmagan deb tuyuladi. O'zi aslida haqiqiy jonli ijro qanday bo'lishi kerak? Endi o'zi aslida jonli ijro haqiqiysi bo'ladigan bo'lsa, unga ovoz kuchaytirgich usuliy tillardan foydalanish kerak emas o'zi. O'sha teatr sahnalarida, mana ayniqsa Muqimiy nomli musiqali teatrda o'sha haqiqiy jonli ijro bo'ladi. Chunki o'sha orkestr ijrosida kuy yangraydi. Spektakldagi o'sha aktyorlar, solistlar o'zini o'sha qo'shiqlarini, ariyalarini jonli ravishda ijro qilishadi. Etti hech qanaqangi usuliy tillar, mikrofonlar qo'yilmaydi. O'zi aslida o'sha jonli hisoblanadi. Endi keyingi paytlarda bu mikrofonlar ham o'zi asosan bizani endi ustozlarimizning gaplari bo'yicha o'sha 60-yillardan kelgan, o'sha 70-yillardan boshlab ko'proq o'sha mikrofonlar orqali ijro bo'lgan. Mikrofonlar boshida o'sha har qanaqa davralarda, to'ylarda ham mikrofon orqali etilgan ijrolar tan olinmagan ekan. Keyin o'sha 70-yillardan desak ham bo'ladi. 70-yillardan boshlanib o'sha mikrofonlar odat tusiga kirgan. Keyin unga magnitofonlar orqali o'sha sadolar, o'sha eho sadolarini qo'shib shunaqangi bir bezaklar berib 70-yillardan boshlandi. Shunaqangi bir ijrolar bo'ldi. Keyin 80-yillarga kelganda o'sha sekin-sekin boshqa o'sha g'arb musiqalari, musiqa asboblari, o'sha sintezatorlar, gitaralar va boshqa turdagi asboblar kirib keldi. Lekin o'sha paytlarda ham o'zi haqiqatan ham bu jonli ijro fonograma degan ajratish bo'lmagan. Chunki asosan o'sha to'ylarda bo'ladimi, konsertlarda bo'ladimi, katta boshqa davralardagi bo'ladigan ijrolar hammasi o'sha chalib etilgan. Keyin bu 2000-yillardan o'tgandan keyin 2010-yillarga kelib juda ham o'sha rivojlanib ketdi. O'sha fonograma orqali ijro bo'ladigan bo'ldi. Keyin odamlar ham boshida bunga o'rganishdi. Keyin e'tirozlar paydo bo'ldi, chunki baribir san'atkorlar buni avval sezib bo'lgan bu noto'g'riligini, chunki o'sha ko'p joylarda o'sha san'atkor borgandan keyin ijro jonli bo'lishi kerakligini sezishgan u, lekin o'sha qulayligi tarafidan, masalan, bir xil joylarda endi shunaqangi sharoitlar bo'lib qoladiki, kichkina davralar bo'lib qoladi. Chalg'uvchilarni ko'pchiligini sig'dirib ham bo'lmaydi. Masalan, endi kichkina davralar bo'lib qoladigan bo'lsa, endi o'zini qo'shig'i bo'ladigan bo'lsa, borib bir xil joylarda o'sha fonograma orqali ijrolar ham bo'lib turadi. Katta konsert dasturlarida ham. Katta konsert, endi gala konsert dasturlarida ham o'shnaqangi ijrolar bo'ladi, chunki endi sahnada chiqib, har birta musiqa asbobini o'sha ulab, uni sozlab, endi bitta xalq o'tiradi, uning uchun uni kutib o'tirishga to'g'ri keladi. Balkim bir qancha 5 minut bo'ladimi, 10 minut bo'ladimi, kutib kutishga to'g'ri kelib qoladi. O'shunaqa bo'lmasligi uchun ham men o'ylaymanki, o'sha gala konsertlarda masalan shunaqa ijrolar bo'lishi mumkin. Keyin televideniyada bo'ladigan masalan bir xil dasturlar bo'ladi. Ertalarda ham endi o'sha mikrofon simlari, o'sha asboblarga ulangan o'sha jihozlar, keyin
icrada bo'ladigan o'zi yarasha kamchiliklari, xatolari bilinmasligi uchun televideniye orqali o'sha ba'zi bir yoziladigan o'sha keyinchalik beriladigan dasturlarda ham fonogramma ishlatish mumkin deb o'ylayman. Dasturlarni ham hozir jonli yozib olgan holatda. Jonlisi ham bor, endi jonlilarda ham bo'lib turibdi shunaqangi. Oxirgi paytlarda jonli ijrolar shu chunki endi xalqimiz talab qilishgan ekan, albatta jonli ijroda bo'lish kerak. Demak, o'zi xalq bu bilan xalq o'zi ajrata olyapti. Albatta, men o'zi o'sha boshida ham aytdim, bu vaqt soati keladi, albatta odamlar buni farqiga borishadi. Chunki endi bo'ladi shunaqa bir sharoit bo'lib qolishi mumkin. Sharoit bo'lib qolishi mumkinki, shunaqangi bir endi to'satdan bir xizmatga taklif qilib qolishi mumkin. Bir yaqin insoningiz bo'lishi mumkin de, endi shu yerda bir juft qo'shiq aytib bir ko'rinib qo'yishingiz kerak bo'lib qoladi. Endi musiqachilarni o'sha paytda top bo'lmasligi mumkin. Bunaqa joylarda o'ylaymanki, o'sha tushuntirib, mana shunaqa holat, endi boraman, lekin ijroim shunaqa bo'ladi. Yo, bir xil ijrolar bo'ladi. Musiqasi yozilgan bo'ladi-da, musiqasi. Lekin mikrofon orqali jonli ijro bo'ladi. Shunaqangi ijro bo'lsa, taqalam yaxshi bo'ladi. Jonli ijro etganda asosan qaysi jihatlarga ahamiyat berish kerak? Jonli ijro bo'lganiki, har tomonlama mas'uliyatli bo'ladi. O'sha ovozi qanaqa chiqyapti? U masalan, o'sha chalg'uvchilarni, agar chalg'uvchilar ham birga chalib, endi jonli ijroning ham ikki xili bor. Bizda minusga aytiladi deyiladi. Minus degani bu musiqa yozib olingan bo'ladi, ovoz jonli bo'ladi. Endi butunlay jonli deyiladi hozir. Musiqachilar ham chalishadi jonli, ijro ham jonli bo'ladi. O'shaning uchun endi minusga bo'ladigan ijroni ham ovoz tarafidan, o'sha hofiz tarafidan yo ashulachi tarafidan desak to'g'riroq bo'ladi. Qilayotgan ijrosi jonli deb hisoblasa bo'ladi. Chunki u musiqa masalan fonogrammaga yozilgan bo'lishidan qat'i nazar ashulachining ijrosi jonli bo'ladi. Nima deb o'ylaysiz, mana hozirgi kunda baribir o'sha yoshlarimizni ko'plab jonli ijrolarini tinglab kelayotgan bo'lsangiz kerak, yoshlarimiz qaysi xatoliklarga yo'l qo'yishmoqda jonli ijro etayotganda? Endi uni asosan eshitganda bilinadi. O'sha ijrochini har bittasini tinglaganda uni o'sha xatolari, o'ziga yarasha xatolari bilinadi. Albatta, endi o'sha ovozni qanaqa qilib ishlatishida, nafasini qanaqa qilib olishida, o'sha avj pardalariga qanaqa qilib chiqishida, o'sha avj pardalarda o'sha baland o'sha notalarga borganda ovozini qanaqa qilib boshqarishi, o'shanda qanaqa mahoratga egaligi o'sha ijroda ko'rinib, shunga qarab baho beriladi o'zi asosan. Chunki o'sha hissiyot qanaqa musiqani his qilyapti, musiqa bilan o'sha qo'shiqni bir-biriga ham nafasligi qanaqa, o'sha taraflarda mutanosibligi qanaqa, she'r bilan masalan o'sha qo'shiqni ohangini mutanosibligi qanaqa, shu taraflariga qarab baho beriladi asosan. Jonli ijroda to'g'ri kuylay olish uchun yosh xonandalar nimalarga ko'proq ahamiyat berishligi kerak? Endi albatta ko'proq o'sha o'qisa, maktab bo'lsa, ustozlardan dars olsa, endi albatta o'zini baribir tug'ma qanaqadir iste'dodi ham bo'lishi kerak. Chunki tug'ma iste'dodi bo'lsa, yaxshi bo'ladi, osonroq bo'ladi. Chunki endi hayotida qo'shiq bilan, qo'shiqchilik bilan shug'ullanmagan insonlar ham aytsa bo'ladi, lekin ularga ancha qiyinroq bo'ladi. Chunki endi o'zida bor iste'dodni rivojlantirish osonroq bo'ladi. Iste'dodi kam bo'lsa ham mehnat evaziga rivojlantirsa bo'ladi bu narsani. Lekin o'sha darslar olish kerak. Masalan, o'sha vokal darslari bor, o'sha darslarni olish kerak. Solfejo degan darslar bor. O'sha har bitta notani aniq ijro qilish uchun albatta o'sha solfejo degan darslarga qatnashsa yaxshi bo'ladi, ustozlardan saboq olsa yaxshi bo'ladi. Nima deb o'ylaysiz, ovozi yo'q inson ham ko'p mehnat qilsa ovozini ya'ni ochibdi deyishadi-ku, ana shu yo'l bilan ham erishishi mumkinmi? Endi ovozi yo'q inson o'zi bo'lmaydi albatta, chunki har bitta inson gapirgandan keyin ovozi bo'ladi. Endi ovozni rivojlantirish desak, masalan o'sha qo'shiqchilikda bo'ladigan ovozni rivojlantirish deydigan bo'lsak, albatta bo'ladi, u mashqlar evaziga bo'ladi, o'sha nafas mashqlari evaziga bo'ladi. Keyin o'sha endi u ko'proq endi rus tilida aytiladi, vokal deyiladi, vokal darslari deydi. Shuning uchun o'sha vokal darslariga qatnashib, shu muntazam o'sha darslarga qatnashgandan keyin ovozi masalan zaifroq ovoz bo'lgan bo'lsa, ancha baquvvat ovozga aylanishi mumkin.